Rostmi hammasi tug'ma. Ikkinchi kupletini aytma. Kayfiyatni qochirar orqangdagi dumba. Shunday qobiliyating bor, hammaga ma'luma. Menga qara, qanaqa qo'shiq aytyapsan? Dumba pumba desa odamni o'tirib tikib berdi. Bu premyeramiz, chumchuq dumbasi deyiladi. Qanaqa Man aytib o'tirman. Ikkinchi kupletini aytma quvon. Ana, ana uryapti, aytib o'tir. Fleshkani yoningda qo'yib yursin dedim men senga. Man senga aytib o'tdim, Quvondiq. Ikkinchi kupletini aytma, ana dumbani aytding oxirida.